Aziz do'stlar, chorva olamini olishlar. Mana bugun 2025-yil 23 noyabr sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video съёмка qilamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng taraf qizil подписка bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosib, unda biz videolarimizni boshladik. Aka, nechi pul ekan bu qo'zilar? O'zilar 32 dan deb so'raysiz aka. Qo'chqorchami, urg'ochimi? Bozor qancha so'rayapti? Bozor 5 so'rayapti, 5. Ikkovi 5 million, 2,5 million. Ikkovi ham qo'chqorchami? Bular kimdan? Bular sizdanmi? Bular ikkovi onaga. Sizdanmi? Bular nechi pul? Bular ham shu narxmi? Bular 3,5 dan so'raydi. 3,5 million qo'chqorcha? Bu yirik ekanda misolga bularga ko'ra. Buni qancha so'rab bularni? Bular 5,5, 5,5. Ikkovi 5 million. Ne beraman? Qo'zichalar. Yaxshi. Bular kimdan ekan mana bular? Aka, nechi pul qo'zilar? 25dan beri tanlab bitta Qo'chqorcha. Bir birdan ziyod ekan. 26. Aka, 25dan bering ikkitani. Ya beray 5 millionga. Bularni Dadaxon. 53. Yo, shu bittasi hozircha. Bittasi 25 ga sotib ketay. Qo'lgacha biroz yozib beraman. Biroz sizga bir bosh. Aka, 25dan bering, yomon aytmanglar. Nechi pul ekan qo'chqorcha? Olindimi, sotiladimi? Olindimi, sotiladi. Nechi pul ekanda? Qo'zicham Ha? 2,5 million aka. Urg'ochim deyman. Urg'och qo'zi. Qancha so'rab bozor? 22 ga mana shu odam so'rab berma. Yo'q deyapti. 20, 22. Bo'lmasa mana ikkovi bitta endi bu ikkovi Bular qancha ekanmi qo'zilar? Qo'zi 3 dan kam. Sizdanmi 3 milliondan kami bor. Qo'chqorchami bular bari? Qo'chqor ekan. Qancha so'rab bozor aka bular? Hozir borlar. Hozir bo'ladi. Bular ham sizdanmi? Hammasi. Bular qanchadan? Bular ham shu, hammasi shu, suyuq suyuq. Bari qo'chqorcha? Bari qo'chqor. Qani 23 ta qilasiz? Agar o'sha Ha, beray parka komandir bu. Assalomu alaykum. Komandir o'shandan kam emasda endi to'g'ri. Ey, berma 21. Nechi pul ekan bu qo'chqorchalar? Qo'zilar. 3,5 deyapmiz aka. Erkak, urg'ochimi? Urg'och aka. Urg'och ekanda. Bularchi mana bular. Bular erkak 3 dan aka. 3 million kami bor. Qancha so'rab? Ikkita qo'chqorcha qancha so'rab? Ikkita qo'chqor aka 27 dan so'radi. Urg'ochisi mana buncha? Bu aka 29 so'rayapti. 29. Barobar bitta ekanda. 3 million bo'lsa berar ekan mana. Zo'r ekan shu urg'ochi qo'zicha. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Aka, bular 32 dan kami bor. Qo'chqorcha to'rtovi ham. 11 million so'rayapti hozir. 11 million so'rayapti. Qo'shsa ustiga ketamiz. Birovni qo'shib berib yuborasiz. Qo'shsa beraveramiz. 11 million. Qo'chqor bor. 2 million 750 mingdan so'rabdi. Uchtani bir, to'rttani bir joyga 11 million. Bular qancha ekan mana bu qo'zilar? 3,5 million aka. 3,5 dan. Qo'chqorchami bular? Qo'chqorcha to'rtovi, bu ikkovi urg'och. Mana ikkovi urg'ochi. Bu ham 3,5 mi? Bular 28. 28 dan. Ha? Qancha so'radi bozor aka bular? Bozor 5 so'rayapti ikkovi. 5 million, ha? Mana bu ikkovimi? Ha, qo'chqor 3 million so'rayapti. Ha, 3 million so'radi. Aytavering, so'rang. Savdo qilyapti endi boraylik qani. Aka, qo'zilar ayting narxini. Nechi pul ekan bu? Bular nechi puldandi? Hammasi har xil narxi yo'q. Ko'tarasan nechi pul? 3,5 ekan buni. 3,5 dan, ha? Qo'chqor ham bular bor. Qo'chqor ekan. Bor qo'chqor ular ham? To'rtta sog'lig'i bor ichida. Cha urg'ochisi bor, ha? Mana bu chiroyli zo'r ekan. Ular qarang, vilganlar. Ha, dummani ham qarangda. Чисто kashtan bo'lgan. Qancha turibdi aka bular? Bozor qancha chiqdi bular? Bozor o'zini addini 3,5 qildi aka buni. 3,5, Bular yakka. 3 milliondan qilyapti, birinchiga. Bozor 3 milliondan so'rayapti aka. 3 milliondan, ha? 3 million birdan bo'lsa beraveraman aka. Qo'shimlar birdan bo'lsa beraverasiz. Ayting nomerni. 99 99 122 95 122 95 16. 95 16 aloqaga chiqarasiz. Sizdan ham boshlandi mana. Akamiz yaxshi bo'libdi ekan. Mana boshlar. Bering aka shuni. Bo'ldi, qaytarmang aka. 25 bering shuni. Qaysi qaysi bo'ladi? Kattalar. Ong mana 3,5dan bering. To'rtta kattasi olasiz. Bo'ladimi to'g'ri? Kelishtirib. 4 million demami sizga to'g'ri? Salom turing. Nechi pul qildingiz tog'a? 2 milliondan desam 3 milliondan ham Nechi pul ekan bu qo'zilar? Ko'ring aka, qo'zichilar Nechi pullar ekan? har xil aka. Maydalar nechi pul, kattalar nechi pul? Nechi pul, nechi pulgacha? Kattalar 3dan, maydalar 2,5, 24 shunday. 2 million 400 dan 3 milliongacha. Mana kattalarchi? Ular 3,5 million. 3,5 gacha ekanda 2 million 400 dan. Urg'ochilar ham bormi bularchi? Yo bari erkak. Bittadan 5 ta urg'ochisi bor. 5 ta urg'ochisi bor. Mana bular qancha turadi 3 million deganlaringiz? O'zi qancha qiladi? 26 dan. Bularchi maydalar? Maydalar 2, Qo'zilar qanchadan ekan qo'zilar? Bular 23 dan beramiz. Bu yog'i 2 million. Ha, qo'chqor, qo'chqor. Qaysi? Uni urg'ochi, unisi qo'chqor aka. Qo'chqor 3,5 deb. Ayting. 97 97 lik 675 675 13 94. 13 94. Aloqa chiqib ko'rasiz mana qo'zilarni. Charchagan. Mana so'raganlar. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Ularni 28 deyapmiz. Bar qo'chqorchami, urg'ochimi? 3 ta qo'chqor, 3 ta urg'ochi. Bular qo'chqor. Bular urg'ochi. Hammasi 28 dan, 28 dan. Bular bozor qancha qildi? Urg'ochilar. Bozor urg'ochilarni ikkovini 4,5. Bular erkaklarnichi? Erkaklarni 3,9 3,9 lira. O'zi 3 million deyapsan-ki. O'zi 2 million 800 ekan bo'lsa. Qanday 9 million bular? Ha? 4 ton deydi san. Ha, 4 tani 9 million so'raydi. Ha, bitta 3 ta qo'chqorcha, bitta urg'ochi 4 million 9 million so'radi. Ha, shunday. Bunday bo'lsa bular. Shunday deyapman-da. 3 ta qo'chqor degan bunday tamomda. Ha, bo'ldi. Ha, 3 ta qo'chqor, bitta urg'ochi 9 million so'radi. Bormi yana biladi? Bormi yana biladi? Ayt nomerda telefonni. 90lik 882 882 57 40. 57 40 aloqa chiqarsin. Mana qo'zilar bor. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Aka sizdanmi bular? Kimnikimi? Sizdanmi aka bu qo'zilar? Ha? Mana ular so'rabdi kimniki deb. Yo egasi keladimi narxini? Ular 6 million Bular sog'liqmi? 600 dan oldi. Ha, olindimi? 3 million 600 dan to'qlim deyman, ha? To'qli deydimi? Bular ham egasiga yarashdi. Qayerdan chiqadi endi? Chorva dunyosidan. Chorva olam. Dan aylantirib unda. Olimdi 3 million 600 dan mana urg'ochi qo'zilarni zo'rlar olibdi. Nech pul ekan bu qo'zilar? Kimdan ekanda? Sizdanmi bular? Nech puldan ekanda? Har xilda 2 million 800, 2,5. Qimmati nech pul? 2 million 800 mi? 2 million 2,5 millionni 2 million 700 gacha, 2 million 800 gacha. Bar qo'chqorcha urg'ochi aralash bular. Aralash. Aralash, ha? Ketmon ekan bular, ketmon. Hozir. Sog'liqmi? Sog'liqmi? Hozir adin tushaman. Aka, bozor qancha so'rayapti bular? Qancha so'rayapti bozor? 23, 24 ham so'rayapti, 25 ham so'rayapti. Mana, hozir. Nech pul ekan bu qo'zilar? Yo'q, Qo'zilar. 3 million 200 dan. Qo'chqorchami, urg'ochimi bular? Hammasi erkak mana bu. Mana bu to'g'ri. To'rttadan qo'chqorcha. To'rtovi ham qo'chqor. 3 million 200 mingdan. Bozor qancha so'rayapti? 10 millionga bermayapman to'rtovini. 10 million, 2,5 milliondan bermoqdilar. Biror nima qo'shsa bera olasizmi? Biror nima qo'shsa berasizmi? 11 million bo'lsa ol dedi. 11 million sotaman dedingiz. 10 million berib to'rtta.